Ey salomat. Ey Fatxullayeva salomat. Sen mana shu o'g'lim shunday yomon holatda kelganda sen qayerda eding bilasanmi sen? Sen Rossiyada eding. Tuhmat qilyapsan meni bolamga deding. Meni bolam hech qachon otasi bilan janjal qilib otasi kelib olib ketinglar degan gapni qayerdan topding sen? Ukasi bilan hech kim bilan janjal qilgani yo'q edi. U bolam unday bilan ichgan ham yo'q edi. O'zing musofirga o'zing bitta qizga qaramay taylib ketuvding. Tarbiyasiga ham qaramasdan. Endi sen bugun odamlarga nasihat qiladigan bo'lding. Kirishda dabdala qilib seni ukang olbargan. Kelsaxonaga olbargan. Seni ukang mana ustidan boshqa hech kim urgan yo'q. Tuhmat qilyapti dema. Ichki ishlarga pulni zo'rimadan olganda sen Temirxon ukangni o'qishgan. Davlat tomonidan agar qonuniy jazosini olmasa men ham davlatdan norozi bo'laman. Yolg'on gapirma meni bolamni arvohi ursin senlar hammang. Sen ukang bundan tashqari ishlar. Hammasi ochilib qoladi shoshmaydi. Do'kondan kirib aroq ichdi yaxshi yurib ketdi. Sen qayerda bilasan yaxshi yurib kelgan? Nima yolg'on gapirasan? Borgan joygacha boraman qo'ymayman ana shu Temirxon. O'z og'zimdan ana aytgan bo'ldim. Ikkita pasport ichim to'pdi degan. Boshqani aytgan yo'q. Ha, sen ikkita pasport dastiri uka Temirxon deb ko'rxanmi shundaqa? Sen pulni jo'natavergansan, bular hamma ishini bir pul bilan yopib yurgan bular. Pul bilan ishni bitkazib yursan senlar. Men yoshim 71 da. Meni hech qanday yolg'on yoshni gapirishga haqqim yo'q. Bu ayollar voqea joyida umuman bo'lmagan. Ikkinchidan, bular menga umuman to'xmat uyushtiryapti. Menga bular pul ham taklif qilishdi, boshqa ham taklif qilishdi. Men hammasini rad etdim. Bundan tashqari uyimga kirib, mashina beraman, boshqa beraman, pul beraman degan takliflarni kiritdi. Men ularni hammasini rad etdim. O'limning qayg'uli kunlariga o'zim chiday olmay yotibman. Ikkinchisi mana bunday to'xmatlarni uyushtirganiga ikki bor chiday olmay yotibman. Men odilona so'raymanki, bunday to'g'machilarga jazo berishlaringizni men qat'iyan talab qilaman. Ey salomat. Ey Fatxullayeva salomat. Sen mana shu o'g'lim shunday yomon holatda kelganda sen qayerda eding bilasanmi sen? Sen Rossiyada eding. Nimaga odamlarni og'zidan gapni olib bunday dedim, bo'lganmish, bunday qilganmish deb to'g'mat qilyapsan deyman. To'g'mat qilyapsan meni bolamga deyman. Meni bolam hech qachon otasi bilan janjal qilib otasi kelib olib ketinglar degan gapni qayerdan topding sen? Ukasi bilan hech kim bilan janjal qilgan yo'q edi. U bolam unday bilan ichgan ham yo'q edi. U bir hamma mana ovul hamsiyadan kelib so'rasin insonlar. Biron kishiga bir ozori yetmagan bola edi. Nimaga tuhmat qilasan? Tuhmat bolasiga yo'liqqira. Tuhmat bolasiga yo'liqqasan sen. Salomat. O'zing musofirga o'zing bitta qizga qaramay taylib ketuvding. Tarbiyasiga ham qaramasdan. Endi sen bugun odamlarga nasihat qiladigan bo'lding. Meni bolamga unday tuhmat qilma. Unday holatda qarab chiqish anonsi bor kamerasi. Chiqish kamerasi bor sudralib chiqqan menim ko'zim bilan ko'rdim bolamni. Lekin kirishni ko'rsatmayapti bular. Kirishni dabdala qilib sen ukang olbargan. O'sha nimaga olbargan? Milsaxonaga olbargan. Qayerga urgan, qayerga azobini bergan, buni o'zi biladi, xudosi biladi. Seni ukang mana ustidan boshqa hech kim urgan yo'q. Tuhmat qilyapti dema. Ichki ishlarga pulni zo'rimadan olganda sen Temirxon ukangni o'qishgan. U hayotda o'milsa bo'lmaydi. Davlat tomonidan agar qonuniy jazosini olmasa men ham davlatdan norozi bo'laman. Sen tuhmat qilma. Sen bu yerda umuman voqea ustida yo'q eding. Nima qilasan yolg'on gapir? Rossiyada eding. Nima qilasan yolg'on gapir? Sen o'sha yolg'onlaring o'zingga buyursin. Yolg'on gapirma. Meni bolamni arvohi ursin senlar hammangni. Meni qizimga ham tuhmat qilma. U qizim buni tanalarini ko'rmagan. Akamni betlari shilingan ekan, olib borib bir kun davolayin deb olib borib, tanasini keyin doktorga borgandan keyin ko'rgan bilan. Dabdala qilib ichini ezib yuborgan ekan. O'nta tanasini jarohat yetkazgan. Sen bir narsani bilsang laqqilaysan, bilmasang laqqilaverasan. Sen odamlarni og'zidan olib gapni o'zing uchaverma. Meni ukam bunday unday. Sen ukang bundan tashqari ham ishlari ko'p. Hammasi ochilib qoladi, shoshmaydi. Seni oilangda nima Temirxoningda qandayligini biz bilmaymiz, bilamiz yaxshi. Nimaga meni bola o'lib ketgan bolamga tuhmat qilasan? Sen odamlarni og'zidan olib bunday bo'lgan emish, bunday bo'lgan emish. Do'kondan kirib aroq ichdi yaxshi yurib ketdi sen qayerda bilasan yaxshi yurib kelgan? Nima yolg'on gapirasan? Hey yolg'on bolasiga uchragini ulaydi sen. Yolg'on bolasiga uchragini. Tuhmat qilma meni bolamni ruhini bezovta qilma. Lekin jazo oladi ukam. Jazosini olmasa men ham borgan joygacha boraman qo'ymayman ana shu Temirxoning. O'z og'zimdan ana aytgan bo'ldim. Ikkita pasport ichim to'pdi degan. Boshqani aytgan yo'q. Ha, sen ikkita pasport dastiri uka Temirxon deb ko'rxanmi shundaqa? Jazosini olsin. Nimaga uni tarabini olasan? Sen pulni jo'natavergansan, bular hamma ishini bir pul bilan yopib yurgan bular. Sen ko'p qarqanlama. Pul bilan ishni bitkazib yursan senlar. Men yoshim 71 da. Meni hech qanday yolg'on yoshni gapirishga haqqim yo'q.
Mana bu marhum Hasanni olib ketayotganda bu ayollar voqea joyida umuman bo'lmagan. Bu ikkinchidan. Ular menga umuman tuhmat uyushtiryapti. Mening asabimga tegib turib, har xil tuhmatlarni uyushtiryapti. Menga bular pul ham taklif qilishdi, boshqa ham taklif qilishdi. Men hammasini rad etdim. Bundan tashqari uyimga kirib, shunday darvozani taqillatmasdan shunday uyimga kirib turib, uyimda ham mashina beraman, boshqa beraman, pul beraman degan taklifni kiritdi. Men ularni hammasini rad etdim. Men hech joyga telefon ham qilganim yo'q, boshqa ham qilganim yo'q. Bularning hammasi deylik ko'rsatmalari deylik tuhmat. Mana meni mana telefonim, agar men telefon qilgan bo'lsam, mana telefonim turibdi, telefonimni mana tekshirib ko'rishlari ham mumkin. Men odilona so'raymanki, bunday tuhmatchilarga jazo berishlaringizni men qat'iyan talab qilaman ham so'rayman. Bunday tuhmatchilar nima kerak, men 71 yoshimda menga bunday tuhmatlarni uyushtirish, men kechasi bilan uxlay olmay chiqayapman. Birinchidan, o'limning bunday qayg'uli kunlariga o'zim chiday olmay yotibman. Ikkinchisi, mana bunday tuhmatlarni uyushtirganiga 2 barobarcha chiday olmay yotibman. Nima qilishim kerak? Bularga qat'iyan chora ko'rishlaringizni talab qilaman.